To'g'ri, san qanaqa uyda katta bo'lgansan deb ko'pchilik so'raydi. Xuddi mana shu loytomda yoshligim o'tgan, katta bo'lganman. Akamni ham shu uydan olib chiqqanmiz. Qabrga kuzatganmiz. Har doim shu ko'chani boshidan kirib kelishimda, mana shu ko'chani boshida kirib kelishimda mani ichimda bo'layotgan hissiyotni man tasavvur qilib bera olmayman. To'g'risi. Ko'p muddat bu joyda turolmayman. Akam bo'lganda hammasi boshqacha bo'lardi. To'g'ri, menda hozir hammasi yaxshi, alhamdulillah. Bayroq ko'tardim, otamga mashina sovg'a qildim, kistamda pulim bor. Muhiddin akamda akam bor, Amirxon akamda akam bor. Menga tirgak bo'lib turibdilar. Yiqilganimda sразу yana tikka turib qo'yapti. Borlariga shukr. Lekin Oybek akamni, rahmatli akam juda ham sog'inaman. Kulib turgan joyimda ko'zimga yosh, mag'zum holatga keltirib qo'yadi. Men bu loytomdan, yoshligimdan katta bo'lgan, nima yeyotgan, nima kiyayotganimdan uyalmayman. Men harakatdan to'xtamayman. Hali men bu uyda Xudo xohlasa qasr qilaman. Inshaalloh qasr qilaman. Boriga shukr, alhamdulillah. Chi, yoshligim o'tgan uy mana shu bo'ladi. They never lie.